Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz ingliz tili darsini ikkinchi qismini boshlaymiz. O'tgan safar biz alfabet mavzusini ko'rib chiqqandik. Bugun o'sha mavzuga qisman aloqasi bor mavzu bilan tanishib olamiz. EN mavzusi. Ko'pchilik uchun oson bo'lib tuyulgan mavzu, lekin o'ziga yarasha nozik joylari bor. E va N bu aslida ikkalasi ham noaniq artikl. Hali artikllar mavzusi o'tilganda buni chuqurlashtirib tushuntirib beraman. Qaysi holatlarda ishlatishimizni, hozir buni otlar bilan ishlatilishini ko'rib chiqsak bo'ldi. E, N. Aslida bu E harfi, lekin ot oldidan qo'yilganda biz uni E deb talaffuz qilamiz. Bu ikkalasini do'stlar bitta yoki bir deb tarjima qilsak bo'ladi o'zbek tiliga. Ingliz tilida mana shu ham bitta so'z hisoblanadi. Endi biz E va N'ni asosan birlikdagi sanaladigan otlar oldidan ishlatamiz. Qaytaraman o'rtoqlar, otlarimiz har xil bo'ladi. Sanaladigan otlar, sanalmaydigan otlar. Sanaladigan otlarning o'zi ham ikki turga bo'linadi. Ya'ni ko'plikdagi, birlikdagi. Albatta o'sha ot so'z turkumi sanaladigan bo'lish shart, shu bilan birga birlikda bo'lish shart. Masalan, kitoblar deyishimiz mumkin. Kitoblar so'zi sanaladi. Masalan, 5 ta kitoblar, 10 ta kitoblar deyishimiz mumkin, lekin E va N ni ishlata olmaymiz. Nimaga? Chunki E va N ni biz bir deb tarjima qilib bo'ldik. Shuning uchun sanaladigan birlikdagi ot bo'lishi shart. Endi savol tug'iladi. Qachon biz E ni ishlatamiz, qachon N ni? Gap shundaki, agar so'zimiz undosh tovushdan boshlangan bo'lsa, undosh harfdan boshlangan bo'lsa, biz u so'zni oldidan E artiklini qo'yamiz. Masalan, ko'pchiligimiz bilamiz bag degan so'zni. Bag nima? Sumka. Nechta sumka? Bitta sumka. Qayerdan bilaman? E artiklini qo'yib. Nimaga E qo'yildi? Chunki B bizda o'tgan safar alfabet mavzusida tushuntirib o'tganman. Qanaqa harf? Bu undosh harf, consonant deyiladi. Mana undosh harfdan boshlandi. Sumka nechta? Sumka bitta. Sanaladimi? Albatta sanaladi. Значит, a bag deb olamiz. Bitta sumka. Yoki bo'lsin bizda masalan pencil degan so'z. Pencil nima? Qalam. A pencil. Nechta qalam? Bitta qalam. Qayerdan bildik? E degan artikldan bildik. Sanasak bo'ladimi? Bo'ladi. Birlikda. Shuning uchun ham oldidan E keldi. E kelishining sababi P bizda qanday harf? Undosh harf, consonant. Ana endi so'zimiz unli harfdan boshlansa-chi? Unda nima qilamiz? Unda E o'rniga N artiklini o'sha otdan oldin qo'yamiz. Albatta birlikdagi sanaladigan ot bo'lishi shart. Mana shu qoidani har doim yodimizda saqlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, egg degan so'zni ko'pchiligimiz bilamiz, tarjimasi tuxum. Bitta tuxum demoqchi bo'lsam, an egg deyman. Nimaga? Chunki so'zimiz i harfidan boshlandi. I esingizda bo'lsa, agar o'tgan darsimizni ko'rgan bo'lsangiz, unli harf hisoblanardi, vowel edi. Vowel bo'lgani uchun biz uni oldidan e emas, an ishlatamiz. Mana o'zingizlar ham talaffuz qilib ko'rishingiz mumkin. Egg deyilgan bo'lsa, talaffuzimiz ham unaqa chiroyli chiqmaydi. Xatoligi sразу bilinadi. Shuning uchun ham an egg deb olishimiz har tomonlama to'g'ri. An egg. Yoki bo'lmasa, mana keyingi so'zimiz umbrella. Umbrella bu nima? Soyabon. Nechta soyabon? An umbrella, bitta soyabon. Birlikdagi sanaladigan otmi? Ha, birlikdagi sanaladigan ot. Qaysi harfdan boshlandi? U harfidan boshlandi. U bizda consonantmi, vowelmi? Ya'ni unli mi, undoshmi? Albatta bu unli harf. Unli harf bilan birlikdagi sanaladigan ot keladigan bo'lsa, uni oldidan biz qaysi artiklni qo'yardik? Albatta an artiklini qo'yardik. Mana shu do'stlar, bir qarashda mana shu, lekin bundan tashqari biz bilmaydigan ba'zi bir joylari bo'lishi mumkin. Masalan, ba'zi bir so'zlar bor do'stlar, undosh harfdan boshlanishi mumkin, lekin talaffuzda aynan unli tovush birinchi keladi. Ana o'shanaqa holatda e yoki n qo'yishga ko'pchilik ikkilanishadi yoki xato javob tanlashadi. Masalan, hour degan so'z bor. Hour tarjimasi bilishingiz mumkin, bu soat degani. Hour, soat. So'zimiz qaysi harfdan boshlandi? H harfidan boshlandi. Lekin biz buni hour deb o'qimaymiz yoki hour deb o'qimaymiz. Boshdagi H harfi talaffuz qilinmaydi. Hour deb o'qiymiz. H harfi bilan boshlansa boshlanaversin, undosh bilan boshlansa boshlansin, lekin talaffuz qilganimizda bizga unli tovush eshitildi. Hour bo'lib eshitildi. Hour bo'lib emas yoki hour bo'lib emas. Shuning uchun ham bir soat demoqchi bo'lsam, a hour emas, balkim an hour deb aytaman. An hour. Nimagaligini tushuntirib o'tdim. An hour degani bu bir soat. Xo'p, yana shunaqa bahsli vaziyatlar bo'lib qoladi. Ba'zi bir unli harfdan boshlangan so'zlar bilan. Masalan, ko'pchiligimiz biladigan so'z. University. University. Qaranglar.
University bunu mu? Universitet. Ne işte universitet? Bitti universitet. Hop, kaysi harfdan boshlandi? U harfidan boshlandi. U bizda qanaqa harf? Bu unli harf. Vowel, to'g'rimi? University. Lekin o'rtoqlar, biz bunu university deb o'qiyotganimiz yo'q. Biz bunu university deb o'qiyapmiz, ya'ni y birinchi bo'lib eshitiladi. Ya'ni birinchi undosh tovush talaffuz qilinayotgani uchun biz bunu n emas, balki a university deb olishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. A university bitta universitet. Mana shunaqa joylarga do'stlar ehtiyot bo'lasizlar. Test savollarda tushishi mumkin, boshqa holatlarda mana shu qoidani bilmasligingiz sizlarga pand berishi mumkin. Asosan AN mavzusi tak, mana shundan iborat, lekin yana bitta narsani aytib o'tishim kerak do'stlar. Biz aytdik, birlikdagi sanaladigan otlarni oldidan qo'yamiz A va Nni deb. Lekin mana shu otlar oldidan sifat keladigan bo'lsa do'stlar, sifatni birinchi harfiga qarab A va N almashadi. Masalan, boy degan so'zimiz bor. Boy o'g'il bola degan. O'g'il bola. Bitta o'g'il bola e boy bo'ladi. E oldik nimaga? Chunki undosh harfdan boshlangan. Shunchaki bola. Bitta o'g'il bola. Endi men bitta aqlli o'g'il bola demoqchi bo'lsam, bitta aqlli bola demoqchi bo'lsam, tak clever yoki intelligent degan so'zni tanlashim mumkin. Boy, bola, qanaqa bola? Bo'lsin aqlli bola. Intelligent boy. An intelligent boy bo'ladi. Nimaga? To'g'ri, birlikdagi sanaladigan otimiz undosh harfdan boshlangan, lekin mana shu so'zni aniqlab turgan sifat bor. Intelligent degan so'z bor. Intelligent degan so'zimiz, sifatimiz I harfidan boshlandi. I bizda qanaqa harf edi? Unlimi, undosh midi? Unli harf edi. Ya'ni vowel edi. A yoki N ni qo'yishimiz otdan oldingi kelgan sifatga bog'liq. Agar mana shu sifat otdan oldin kelsa. Tushundikmi do'stlar? Agar so'zni o'zi bo'lsa, otni o'zi bo'lsa, otni birinchi harfiga qarar ekanmiz, lekin otdan oldin sifat bo'ladigan bo'lsa, albatta sifatni birinchi harfini inobatga olar ekanmiz. An intelligent boy bo'ladi, bitta aqlli bo'ladi. Shu bilan do'stlar, AN mavzuyimizni tugatamiz. Hali artikllar mavzusiga kelganda buni hali boshqatdan ko'rib o'tamiz. Hozircha biz bilib olishimiz kerak bo'lgan joyi, imenda mana shu.